Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklar tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Saudiya Arabistoni O'zbekistonda tibbiyot akademiyasi tashkil etishni rejalashtirmoqda. O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Jamshid Xo'jayev Saudiya Arabistoni investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falih bilan video konferensiya orqali uchrashuv o'tkazdi. Tomonlar tibbiyot va farmatsevtika sohasidagi ishlar, shuningdek, Al-Habib tibbiyot akademiyasini tashkil etish va farmatsevtika ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish yuzasidan fikr almashdi. Saudiya tomoni barcha tayyorgarlik jarayonlarini amalga oshirish va loyiha hujjatlarini shakllantirishni tezlashtirish maqsadida mutaxassislar guruhini O'zbekistonga yuborishga tayyor ekanini bildirdi. Endilikda fuqarolik va migratsiya sohasida davlat xizmatini ko'rsatish soddalashtiriladi. Fuqarolik va migratsiya sohasida davlat xizmatlarini ko'rsatish jarayonida fuqarolardan ortiqcha hujjatlarni talab qilish amaliyotini bartaraf etish maqsad qilingan. Bunda fuqarolar familiyasi, ismi, otasi ismi, millati, tug'ilgan sanasi o'zgargani yoki yozuvlarda noaniqliklar aniqlangani munosabati bilan yangi identifikatsiyalovchi ID kartani rasmiylashtirishda ushbu holatlarni tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etish talabi bekor qilingan holda mazkur holatlarni elektron tizim orqali tekshirish yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari jinoiy jazoni o'tab chiqqan fuqarolarga yangi identifikatsiyalovchi ID kartani rasmiylashtirishda ushbu holatni tasdiqlovchi hujjatlarni elektron tizim orqali olish tartibi joriy etiladi. Endilikda O'zbekiston va Fransiya ikki tomonlama diplom beruvchi ta'lim dasturlarini yo'lga qo'yadi. Paris shahrida Fransiya-O'zbekiston universitetlari ikkinchi forumi bo'lib o'tdi. Anjumanda oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Toshqulov boshchiligidagi delegatsiya hamda Fransiya tomonidan 150 nafardan ziyod rektorlar, ilmiy va ishlab chiqarish doiralari vakillari ishtirok etdi. Forumda Fransiya universitetlari bilan hamkorlikni kengaytirish, bir qator yo'nalishlarda qo'shma ta'lim va ikki tomonlama diplom beruvchi dasturlarni yo'lga qo'yish, fransuz mutaxassislarini O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarida qisqa va uzoq muddatli ma'ruza o'qishi, seminarlar tashkil etish va boshqa shu kabi faoliyatdagi hamkorlikni rivojlantirish borasida 10 ga yaqin memorandum, bitimlar hamda yo'l xaritalari imzolandi. Barcha attraksionlarda ogohlantirish vositalari bo'lishi kerakligi belgilandi. Hukumat qarori bilan attraksionlar xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglament tasdiqlandi. Unga ko'ra, attraksion ishlashidagi nosozliklar haqida ogohlantirish vositalari operator tomonidan ma'lumotlari xatosiz, ishonchli va tez qabul qilinishini ta'minlashi lozim. Attraksion ishga tushirish to'xtatilgandan keyin qayta ishga tushirish faqat ishga tushirishni boshqarish organi orqali amalga oshiriladi. Attraksionlar harakatlanuvchi qismlari ular shikast yetkazishi mumkin bo'lgan zonalarga odamlar kirishining oldini oluvchi to'siqlar bilan jihozlangan bo'lishi zarur hamda to'siqlar eshiklari qulflanuvchi moslama bilan jihozlanishi kerak, deyiladi xabarda. Toshkentda 12 yoshli qiz yashash hovlisida o'zini osib qo'ydi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. 28 noyabr kuni Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Oltintepa ko'chasida yashovchi 12 yoshli qiz yashash hovlisidagi daraxtga o'zini osib, o'z joniga qasd qilgan. Sud tibbiy ekspertizasi dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, o'lim bo'yin a'zolarining sirtmoq bilan tiqilishidan kelib chiqqan mexanik asfiksiyadan yuz bergan. Ma'lum qilinishicha, marhuma Mirzo Ulug'bek tumanidagi 241 maktabda o'qigan. Hozirda tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv ishlari boshlangan. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy amerikalik tadbirkor Elon Maskni Rossiya kuchlari tomonidan mamlakatga yetkazilgan zararni ko'rish uchun Ukrainaga kelishini taklif qildi. Bu haqda Zelenskiy The New York Times Deal Book Summitida bergan intervyusida ma'lum qilgan. Bu orqali u Elon Maskning hududni Rossiyaga berish haqidagi tinchlik taklifini qoralagan. U shuningdek urush qishki janglarning yangi bosqichiga qadam qo'yayotgan bir paytda Rossiya prezidenti Vladimir Putinning yadro quroldan foydalanish ishga bevosita tahdid yo'qligiga ishonishini aytgan. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, Ukrainaga tashrifdan keyingina mojaroni qanday hal qilish, uni kim boshlagan va qachon tugashi mumkinligi haqida gapirish kerak. AQShning Janubiy Dakota shtati gubernatori mahalliy amaldorlarga TikTok ijtimoiy tarmoqdan foydalanishni taqiqladi.
Gubernatorning fikricha tarmoq orqali kuzatuv amalga oshirilishi va ma'lumotlar Xitoy Xalq Respublikasi hukumatiga berilishi xavfi bor. Janubiy shtat bizdan nafratlanadigan davlatlarga razvedka ma'lumotlarini to'plash bilan shug'ullanmaydi. Xitoy kommunistik partiyasi TikTok orqali Amerika xalqini manipulyatsiya qilish maqsadida ma'lumot to'plash bilan shug'ullanadi va ular platformaga ulangan qurilmalarning ma'lumotlarini to'playdi dedi u. Ushbu qaror darhol kuchga kiradi. Shuningdek, shtat hukumatı taqdim etgan qurilmalar orqali TikTok saytiga kirish ham mumkin emas. NATO Sovet davriga oid qurol-yaroqlar ishlab chiqarishga investitsiya kiritmoqchi. Bu haqda AQSh Davlat departamenti rahbari ma'lum qildi. Biz ukrainaliklarni ularga kerak bo'lgan va ular uchun samarali bo'lgan narsalar bilan ta'minlash uchun barcha variantlarni ko'rib chiqyapmiz. Bu Ukraina qurolli kuchlarida bir necha 10 yillardan beri mavjud bo'lib kelayotgan Sovet davriga oid qurol-yaroq tizimlariga ham tegishlidir. Ba'zi hollarda bu ancha vaqtlardan buyon ishlab chiqarilmayotgan narsalarni qaytadan chiqarishni boshlashni talab qilishi mumkin dedi rahbar. 26 noyabr kuni The New York Times NATOga a'zo mamlakatlar Chexiya, Slovakiya va Bulgariyadagi eski zavodlarga investitsiyalar kiritib, u yerlarda Ukrainaning Sovet namunasidagi artilleriya tizimlari uchun snaryadlar ishlab chiqarish imkoniyatini muhokama qilayotgani haqida xabar bergan edi. AQSh Suriyada IŞİD yetakchisi o'ldirilganligini tasdiqladi. Oktyabr oyi o'rtalarida Abu al-Hasan al-Hoshimi al-Qurayshining o'limi IŞİDga navbatdagi zarba bo'ldi. Bu operatsiya Suriyaning Dera viloyatida Ozod Suriya armiyasi tomonidan amalga oshirildi, deyiladi xabarda. Uning o'rnini Abu al-Husayn egallagan. Al-Hasan 2021 yilning fevral oyida terror tashkilotining so'nggi rahbari Abu Ibrohim al-Hoshimi al-Qurayshining o'limidan so'ng IŞİDga rahbarlik qilgan. Al-Hoshimi AQSh harbiylari tomonidan Suriya shimoli-g'arbida o'tkazilgan maxsus operatsiya davomida yo'q qilingan edi. Reuters agentligi Iroq va G'arb xavfsizlik xizmati manbalariga tayanib, Al-Hasan 2019 yilda o'ldirilgan IŞİD yetakchisi Abu Bakr al-Bag'dodiyning ukasi ekanligini ma'lum qilgan. Qozog'istonda koronavirusning yuqumlilik darajasi yuqori bo'lgan Server shtammi aniqlandi. Bu haqda koronavirus tarqalishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha idoralararo komissiya majlisida ma'lum qilingan. Tahlillarga ko'ra, mamlakatda koronavirus holatlarining 0.5% Omikron shtammining Server varianti bo'lib chiqqan. Qolgan 99.5% esa Omikron shtammining boshqa variantlari tashkil etadi. Avvalroq rossiyalik mutaxassislar Server variantlarini boshqalarga nisbatan yuqumliroq deb baholagan edi. U Rossiyada birinchi marta 26 oktyabr kuni qayd etilgan. Ular yuqori darajadagi transmissivligi bilan farq qiladi, ya'ni odamdan odamga koronavirusning boshqa variantlardan ham tezroq yuqadi deya ogohlantirgan idora. Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligining yuqumli kasalliklar bo'yicha bosh mutaxassisining aytishicha, Server yuqumli bo'lgani bilan nisbatan yengilroq shaklda kechadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.